Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Real Park borniga Ajax yarim himoyasini olishi mumkin. Ajax yarim himoyasi Donny van de Beek Real qiziqish doirasida bo'lib turibdi. Markaning xabar berishi Madrid klubi Manchester Uniteddan Paul Pogbani sotib ola olmagan taqdirda e'tiborni 22 yoshli Niderlandga qaratadi. Van de Beek bu mavsum barcha musobaqalar doirasida ilk 3 ta o'yin o'tkazib, 16+11 samaradorlik natijasini qayd etgan. U kuni kecha Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finalda Tottenham darvozasiga g'alaba golini urgan va musobaqada haftaning eng yaxshi futbolchisi bo'lishga nomzodlar qatoriga kirgandi. Avvalroq Real va Pogba bitim shartlarini kelishib olgani, unga ko'ra Paul Madridda jamoa sardori Sergio Ramosdan ko'proq maosh olishi ma'lum bo'lgandi. Real Azarning transferini qachon e'lon qilishi ma'lum bo'ldi. Chelsea yarim himoyasi Eden Azarning Realga o'tishi hal bo'lgan ish deb yozmoqda Marca. London klubi barcha musobaqalardagi ishtiroki yakunlangach, bu haqda rasman e'lon qilinadi. Hozirgi vaqtda Chelsea ichki chempionatda Chempionlar Ligasi yo'llanmasi uchun kurashmoqda va Yevropa Ligasi finaliga chiqishi mumkin. Agar jamoa Eintracht to'sig'idan o'ta olmasa, Azarning transferi Angliya Premier Ligasida so'nggi tur o'yinlari yakunlangach, ya'ni 12-may kuni e'lon qilinishi mumkin. Hozircha Real va Chelsea o'rtasiga yechilmagan yagona masala futbolchining transfer qiymatidir. Ko'klar belgiyalik futbolchi uchun 140 million euro talab qilmoqdalar. Liverpool muxlislari Messini diskvalifikatsiya qilish uchun petitsiya boshladi. Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finalining Barselona-Liverpool o'yinidagi vaziyatlardan birida mezbonlar sardori Lionel Messining harakatlari raqib jamoa muxlislarida norozilik uyg'otmoqda. Messi Camp Nou'dagi bahsning 81-chi daqiqasida Fabinho bilan to'qnashib yiqilgandi. Bu vaziyat uchun braziliyalikka sariq kartochka ko'rsatilgan Leose belgilangan jarimadan darvozani ishg'ol etib hisobni yirik ko'rinishga keltirgandi. Mazkur holatda argentinalik hujumchi qo'li bilan Fabioning boshiga zarba bergan deb hisoblayotgan Liverpool muxlislari Change.org portalida Messining diskvalifikatsiya qilish yuzasidan petitsiya boshlashdi. Hozirga qadar jamoaviy murojaat 2400 dan ko'proq imzo to'pladi. Eslatib o'tamiz, javob uchrashuvi 7-may kuni Liverpoolda bo'lib o'tadi. Ronaldo murabbiy bo'lishga qaror qildi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo faoliyatini yakunlagandan so'ng nima bilan shug'ullanmoqchi ekani haqidagi savolga javob berdi. Oltin to'pning 5 karra sohibi bo'lmish 34 yoshli portugaliyalik ayni vaqtda faoliyatini yakunlash haqida o'ylamayapti va Juventus tarkibida ko'plab sovrinlarni yutib olmoqchi. Ammo kelajakda murabbiy bo'lish niyati borligini yashirmadi. Kelajakda murabbiy bo'lamanmi, faoliyatimni shu tarzda davom ettirishni to'liq qo'llab-quvvatlayman deb Ronaldo so'zidan keltirmoqda AS. Bu mavsumda futbolchi Juventus tarkibida barcha musobaqalarda 40 ta o'yinda maydonga tushib, 27 ta gol urgan va 13 ta golga uzatma bergan. Bartomeu Messining faoliyatini yakunlanishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Barcelona prezidenti Jose Bartomeu hujumchi Lionel Messining qachon faoliyatini yakunlanishini bilmasligini aytdi. Messi 45 yoshgacha futbol o'ynashi mumkin, kim biladi deysiz? U kamida 3-4-5 yil to'p tepishi mumkin. Buni hech kim aniq ayta olmaydi. Biz uning faoliyatini yakunlanishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Messi ketgandan so'ng Dembele, Lange, Artur kabi futbolchilardan yangi jamoa tuzamiz. Lekin bungacha hali uzoq vaqt bor. Leo har doim Barcelona bilan bog'liq bo'lgan, u faqat bizga tegishli bo'lib qoladi va boshqa klubga o'tmaydi. Hatto futboldan ketsa ham biz bilan qolaveradi deb Bartomeu so'zlarini keltirmoqda Guardian. Shuningdek Lionel Messi Yevropa Ligasi yarim finalining ilk o'yinlar haftasida eng yaxshi futbolchi deb topildi. UEFA rasmiy saytida o'tkazilgan so'rovnomada Leo jamoadoshi Luis Suarez hamda Ajax yarim himoyachilari Frenkie de Jong va Donny van de Beekni ortda qoldirgan. Eslatib o'tamiz, Messi chorshanba kuni Camp Nou'da Liverpool darvozasiga 2 ta to'p kiritib, jamoasini yirik hisobda g'alabasini ta'minlagan edi. 10-chi raqam egasi chorak finalning javob o'yinlari haftasida ham eng yaxshi futbolchi deb e'tirof etilgan. O'shanda u Manchester United bilan bahsda ham dubl qayd etgandi. Neymarning shartnomasiga o'zgarish kiritiladi. Kelasi mavsumning oxirida PSG hujumchisi Neymarning shartnomasida tovon puli haqidagi band paydo bo'ladi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, gap 170 million euro haqida ketyapti.
2020 yil yozda istalgan klub bu qiymatni to'lagan holda futbolchini qo'lga kiritishi mumkin. Eslatib o'tamiz, PSG 2017 yil yozida Neymarni Barselonadan 222 million euroga xarid qilgan edi. Bu mavsumda 27 yoshli futbolchi PSG tarkibida barcha musobaqalarda 25 ta o'yinda maydonga tushib, 21 ta gol urgan va 12 ta golga uzatma bergan. Juventus Icardi transfer bo'yicha muzokara o'tkazdi. Juventus klubi Inter bilan hujumchi Mauro Icardi transfer bo'yicha muzokara o'tkazdi. Xabarlarga ko'ra, turnirda sport direktori Fabio Paratachi hamkasbi Piero Auzilio bilan uchrashib, bitimning bandlarini muhokama qilgan. Juventus argentinalik to'purar uchun 60 million euro taklif qilmoqchi, Inter esa 80 million euro so'ramoqda. Tomonlar yozgi transfer oynasi ochilgunga qadar muzokara o'tkazishadi. Bu mavsumda Icardi barcha musobaqalarda 33 ta o'yinda maydonga tushib, 16 ta gol urgan va 5 ta golga uzatma bergan. Mbappe 3 ta o'yinga chetlatildi va amalda oltin butsa uchun kurashdan chiqdi. Fransiya futbol federatsiyasi intizom qo'mitasi PSG hujumchi Kylian Mbappega jazo belgilash to'g'risida qaror chiqardi. 20 yoshli futbolchi 27 aprelda Renga qarshi kechgan Fransiya Kubogi finalda qizil kartochka olgandi. Boris 18 daqiqada to'pni yo'qotgandan keyin butsasining osiga qismi bilan raqib himoyachisi Damien Da Silva'ning boldir qismiga tepgandi. Fransiya futbol federatsiyasi rasmiy saytiga ko'ra, Kylian 3 ta o'yinga chetlatilgan. Diskvalifikatsiya barcha musobaqalar uchun amal qiladi. Ya'ni u 1-chi divizionda chempionlikni rasmiylashtirib ulgurgan jamoasining Nitsa, Anje va Dijon bilan o'yinlarda qatnashmaydi. Faqatgina so'nggi turda Reims maydonida mehmon bo'lishi mumkin. Qayd etish kerakki, Mbappening diskvalifikatsiyasi bilan oltin butsa sovrinining joriy yilgi g'olibi ham amalda ma'lum bo'lib turibdi. Bu La Ligada bu mavsumda 34 ta gol urgan Barselona hujumchisi Lionel Messidir. Uning eng yaqin ta'qibchisi Kylian Fransiya chempionatida 30 ta to'p kiritgan. 3-chi o'rindagi Sampdoria hujumchisi Fabio Quagliarella hisobida A seriyadagi 23 ta gol mavjud. Ta'kidlash mumkinki, Messi ketma-ket 3 mavsumda oltin butsa yutgan tarixdagi ilk futbolchi bo'lish arafasida. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo o'z o'yini haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Odamlar meni robot deb o'ylashadimi? Yo'q, ammo meni hech qachon muammosi bo'lmaydigan, xavotirga tushmaydigan va xafa bo'lmaydigan odam deb o'ylashadi. Odamlar meni muvaffaqiyat, pul va muammolarning yo'qligi bilan fikran bog'lashadi. Agar Cristianoda millionlar bo'lsa, u tushkunlikka tushishi mumkin emas deb o'ylashadi. Buni tushunaman, bundan tashqari shunday odamlar borki, ular penaltidan adashishimni yoki hal qiluvchi o'yinlarda gol ura olmasligimni qo'lida miltiq bilan kutib turishadi. Ammo bu hayotning bir qismi, unga tayyor bo'lishim kerak. Ko'p yillardan beri bunga tayyorman deb Ronaldo so'zlarini keltirmoqda. As. Abramovich Chelsea haqidagi fikrini o'zgartirdi. Chelsea xo'jayini Roman Abramovich klubni sotmaydigan bo'ldi. Sky Sport xabariga ko'ra, rossiyalik tadbirkor ehtimoliy xaridorlar bilan muzokara o'tkazishdan bosh tortgan va klubni sotmaslikka qaror qilgan. Ayni paytda u Britaniya vizasini ololmagani tufayli Isroilda yashamoqda. Shu sababli yanvar oyidan beri Chelsea o'yinlariga biror marta kirmagan. Eslatib o'tamiz, Abramovich London klubini 2003 yili 140 million funtga sotib olgan edi. Manchester United Sanchezni sotib, uning yarim yillik maoshini to'lab berishga tayyor. Manchester United yozda hujumchi Alexis Sanchezni sotib yuborish niyatida. Daily Mail'ning xabar berishicha, chililik futbolchiga xaridor topish klub uchun oson bo'lmayapti. Buning boisi uning yuqori maoshida. Manchester United unga haftasiga 500 ming funt yoki yiliga 30 million eurodan ortiq ish haqi to'lamoqda. Shu sababli klub mavsum tugagach Sanchezni xorij klubiga sotib, qo'shimchasiga uning yarim yillik maoshi 13 million funt to'lab berishga tayyor. Shuningdek, qizil iblislar Alexisni ijaraga berib yuborishga ham qarshi emaslar. Klub bu holatda ham uning yarim yillik ish haqini to'lashga rozi. Eslatib o'tamiz, Sanchez 2018 yil yanvar oyida sotib olinganda, u bu mavsum Angliya Premier Ligasining 19 turda qatnashib, 1 ta gol urdi va 3 ta golga uzatma berdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.